Assalomu alaykum, hurmatli jurnalistlar. Olimpik va Paxtakor jamoasi o'yinidan keyingi matbuot anjumanini boshlaymiz va dastlab Paxtakor bosh murabbiyi Slavcha Vanyevskiy o'yin haqidagi fikrlarini bildirib o'tadi. Very strange game for me also and for the players. We start bad. The first 5 to 10 minutes we start very bad. I don't know what's the reason. We will search this. And after it's coming the red card. And everything is changing, but and after with one player less, we try to score, and this is the mentality of the Paxtakor which we wanted. Did we play very good? No. Did we play very bad? No. Again, I say against us, Olympic, good team, young team, good players. They run a lot. We know this from the analysis, etc. They try to do their job, we try to do our job. So this 1-1, maybe it's a real result for this kind of game. Biz uchun juda ham yomon g'alati o'yin deb aytish mumkin. Dastlabki 5-10 daqiqalikda juda ham yomon o'ynadik, o'yinga yomon kirdik. Oqibatida Olimpik gol urdi va keyin 15-inchi daqiqada bir kishi kam bo'lib qoldik. Lekin shundan keyin jamoa yaxshi harakatlanishni boshladi, vaziyatlar yaratishga, gol urishga harakat qildi va hisobni tenglashtirdik. Aynan shu holat Paxtakordagi xarakterni biz ko'rishimiz kerak bo'lgan jihatlarni ko'rsatadi. Umumiy o'yinga xulosa qiladigan bo'lsam, Olimpik ham juda yaxshi o'ynadi. Ularda yaxshi saviyadagi yosh ijrochilar bor, yosh jamoa bor, harakatchan ular juda ham. Ularda ham ko'plab vaziyatlar bo'ldi, bizda ham ko'plab vaziyatlar bo'ldi va bugungi o'yinimizni yaxshi ham, yomon ham deb aytmagan bo'lardim. Bir bugungi o'yinidagi holatlarni real ifodalab bergan hisob deb o'ylayman. Savollar bo'lsa. Zavod Barnovac stadionimiz bugungi o'yin Paxtakor himoyasidagi kamchiliklarni deyarli ochib berdi desak ham bo'ladi. Olimpik jamoasi yaxshigina hujumkor o'yin ko'rsatdi. Himoyadagi kamchiliklarning asosiy sababi nima? Bu jismoniy holat bilan bog'liqmi yo Olimpikda bunaqa hujumkor o'yin kutmagan bo'lingiz? You said that today's game showed the problems of Paxtakor defense line. So what is the reason? Did not you expect that Olympic would play such attacking football? Or do you have some physical problems with defenders? No, we expected this, that they will come up and that they will pray, that they will press. But I don't know what's happened with our defense line, especially with some one or two players in the defense line. But guys, when we play 11 players. When we play 11, 11 is good or 11 is bad. It can be only one, two or three players bad or five players. In defense, they are all defense. When they attack, we are all attack. So football is like this. In modern football, no defenders, no attackers. Everybody, when we have the ball, it's attackers. So I think our form is a little bit in down. I think so. But we will try to concentrate on our work for the next match. Biz Olimpikni bunaqa o'ynashini bilardik, bosim qilishga harakat qilishini va yuqoriroq kelishini. Lekin butun jamoa bo'lib o'yinni shunaqangi biz boshladik deb o'ylayman. Himoyada albatta 1-2 nafar ijrochimiz juda ham zo'r o'ynab yormagan bo'lishi mumkin, xatolar bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin hozir zamonaviy futbolda butun jamoa himoyalanadi va butun jamoa hujumga chiqadi. Ya'ni hujum ham, himoya ham butun jamoani ishi bu. Masalan, to'p sizda bo'lganda, to'p bo'lgan har bir futbolchi hozir deyarli hujumchi sanaladi. Shu sababli biz jamoaviy bunga e'tibor qaratishimiz kerak. Balki birozgina jismonan bugun tushgandirmiz, lekin aynan shularni ustida endi ishlaymiz mashg'ulotlarda. Bugun Paxtakor asosiy tarkibida markazda Sharkich o'ynadi, Sobir Xo'jayev zaxiradan o'yinni boshladi. Ikkinchi taymni dastlabki daqiqasida ham almashtiryapsiz. Sharkichning start tarkibga chiqishi bu xato qarorimi? Change Sharkic beginning of second half. What do you think? It was wrong decision that Sharkic played from the starting line. No, I don't think so. That Sharkic he started this match. It was not a bad decision. Sharkic is a good player. He played very good. I take him in the second half only because of the tactical reasons. We wanted something else in the second half. We needed Sabir Hojaev. Much more experience, much more, you know, the leagues. And I think in the future you will see Sharkic much more in the first 11.
Yok, bu yomon qaror bo'ldi deb o'ylayman. Sharqichni asosiy tarkibda o'ynashini. Sobir Xo'jayev maydonga tushirishimga sabab bu taktik o'zgartirish kiritganimiz bilan bog'liq o'yinga. Sharqich yaxshi o'ynadi deb o'ylayman. Faqat qiyin holatlarga sababli ligani, o'yinchilarni va shu tempni yaxshiroq biladigan Sobir Xo'jayevni maydonga tushirdim. Sharqichni bundan keyin asosiy tarkibda ko'proq o'ylar ko'ramiz deb o'ylayman. U yaxshi o'yinchi va yaxshi o'ynadi bugun. Yana savollar bor? This is okay. So you guys, thank you very much. Assalomu alaykum barchaga. Paxtakor Olimpiya uchrashuvidan so'ng mezbonlar jamoasi bosh murabbiy Timur Kapadze savollariga javob beradi. Dastlab o'yin haqida. Assalomu alaykum. Albatta o'yin juda qiziqarli bo'ldi deb o'ylayman. Albatta Paxtakor jamoasi bilan durang o'ynash menimcha biz yigitlar uchun bu g'alabadek teng. Albatta yaxshi imkoniyatlar bo'ldi. Balkim g'alaba ham qo'lga kiritsa bo'lardi bu o'yinda. Qattadir baro yoshli qilishdi. Yaxshi imkoniyatdan umumiy foydalanishmadi. Albatta tajriba bilan, o'ziga ishonch bilan bu vaziyatlarda o'zi shunaqa o'sadi. Mana shunaqa vaziyatlarda keyingi safar menimcha yaxshiroq harakat qilishadi. Umuman olganda yaxshi tayyorgarlik ko'rdi. Albatta yong'ir masalasida ozgina qiyinchiliklar bo'ldi. Mashg'ulotlarda o'tkazish, lekin umuman olganda yaxshi tayyorgarlik ko'rdik, paxta ko'rdik ham yaxshi o'rganib chiqdik. Ko'rganingizdek o'yin ham menimcha yaxshi bo'ldi. Savollar bo'lsa. Birinchisi, paxta ko'rni ancha oldingi chiziqda turdingiz, birinchi taymda dastlabki daqiqalarda. Bu aynan paxta ko'r uchun tayyorlangan kombinatsiyami? Juda ham pressing o'yinni ko'rdingiz. Endi albatta biz Paxtakor jamoasini o'yinchilarini yaxshi bilamiz. Hammasi kuchli futbolchilar. Agar ularga pressing qilmasak, qo'yib bersak, albatta ular bundan umumli foydalanadi. O'shanga yaxshi tayyorgarlik ko'rdik, ayniqsa o'sha pressing masalasida har bir vaziyatda o'sha ularda o'yinchilarga davleniya berish, vaqt kamlik qilish amalda bu o'zini oqladi. Albatta Paxtakor uzatmalarga o'tdi, keyin faqat qarshi uzatmalarda bizni ancha ozgina qiynadi. Chunki himoyachilar buni o'zi bilish kerak edi, ertaroq tushish kerak edi. O'sha orqali ularda yaxshi imkoniyatlar bo'ldi. O'sha birinchi bo'limda ayniqsa vaqtlar bo'ldi, kontratakalar. Umuman olganda Paxtakor hozir o'yin uslubi o'zgardi. Men bo'yin targ'ali ko'rgan bo'lsam, 2-3 ta o'yinlarni ko'rdim. Deyarli ozgina boshqa futbol o'ynayapti, uzatmalar ko'p ishlatyapti. Oldin agar biz Paxtakorda ko'proq to'p ushlab kombinatsiyalar orqali harakat qilayotgan bo'lsa deb bilardik. Hozir ko'rinib turibdi bu murabbiyni talablari ozgina boshqacha. Albatta kombinatsiyalar ham qilishadi, ko'proq o'zi o'yin uslubi o'zgaribdi, ko'rinib turibdi. Yana bir holat, o'yin davomida bir necha marta xalq hakamiga o'z e'tirozlaringizni bildirdingiz, bu orqali bosh hakamning qarori bor edi. Nimalar bo'yicha e'tiroz? Endi birinchi navbatda bor edi, hatto mayda follar bor edi, keyin biz kurashlarda yutib chiqqan joylar bor edi. Biz tarafga stok cho'gandek bo'ldi. Biz battan emotsiyada qaraymiz. Bu vaziyatlarda balkim to'g'ri qarordir, buni albatta takror anda ko'rish kerak, lekin bor edi vaziyatlarda, hatto biziklar to'pni yaxshi olib qo'yishdi, lekin o'shda chaldi i aksi bo'ldi. Biziklarga ham ancha fulli joylar bo'ldi, lekin hatto chomadi, o'yinni davom qildirdi. Mana shunaqa momentlar bor edi. Bu emotsiyadagi bor narsa, albatta sudyalar umuman olganda normalni sudya qilishdi, albatta kamchilik, xato bo'lishi mumkin, o'yinchilar ham xato qiladi. Bu уже qancha kam xato qilsa, bu sudyani yana ham kuchliligini bildiradi. Menimcha ular ham o'syapti, ular ham to'g'ri xulosalar chiqaradi va yaxshiroq sudyalik qiladi. Bugun Olimpiya jamoasini ko'p futbolchilar bo'lsa vaziyatlarda kerak vaziyatlarda qo'pormagan ko'rdik, bu o'zi holatdan bog'liq. Qatta keraksiz. Albatta, batta emotsiyada bo'lishi mumkin, qaysidir momentlarda aksiyam bo'ldi, batta maydonda kurash bo'layotganda biz battan turib boshchi tuyulishi mumkin. Hatto hammasi o'zini ushlash turish, har bir bola o'zini tutishi balkim boshchi bo'lishi, kimdir qizishib ketadigan o'yinchilar bor yoki boshqa qattadir qo'pollik bo'lishi mumkin. O'ylamayman, biz unaqa nastroyda chiqdik, kimdir
kurashamiz, sindiramiz degan unaqa narsa yo'q edi. Kurashda albatta bo'ladi. Chunki to'pga harakat bo'ladi. Albatta bo'lishi mumkin. Hayajon ham bo'lishi mumkin, tajribali ham qattiq qiziqqonlik bo'lishi mumkin. O'shaning uchun bu normal holat. Futbolda bu menimcha bunsiz o'zi futbol yo'q. Kurash. Sog'lik bo'lmasa Ну, мана назарымда албатта жоқатты менимче, чүнки, ну, балким дуранга адолатлиды, лекин бизде яхшы имкониятлар болду. Биз фақат фойдаланышта албатта оқсаяппыз. Нарыга ойындарда ҳам яхшы имкониятларыбыз болду. Бүгүн ҳам айнаса 2-чи, даже 2-чи бўлимда ҳам охирларда агар озгина тажрибали футболчиларимиз бўлганда, албатта тажриба келади. Бу ситуациядан балки максимум олиб чиқишарди. Albatta Cheram bo'lsin yoki Rashidi bo'lsin yoki boshqasi bo'lganda bunaqa chiqishlarda balkim 100% foydalanardi. Nu albatta men hozirgi kunda yoshlardan hamma epizodda urushlaring kerak deb talab qilmayman. Ular ham bu epizodlardan orqali yana ham kuchayadi. Buni ustidan ishlaymiz. Chunki o'sib kelyapti. Mana shunaqa o'yinlar orqali bular albatta yana ham o'ziga ishonch va tajriba yig'iladi. Bu yillar bilan yig'iladi. Daz manman degan futbolchilar ham yaxshi imkoniyatlardan foydalanmaydi. Shuning uchun albatta o'sha imkoniyatlardan agar foydalanganimizda albatta bizning yutug'imizda. Umuman olganda deyarli o'yin butun o'yinni oladigan bo'lsak, menimcha biz haqliroq edik g'alabaga. Ha, bizga ham shunaqa hatto kurash bo'ldi, albatta Vardi ko'rishdi. Nu, hatto ozgina nuanslar bor. Hozir ham so'radim, Turg'unboyev to'pni birinchi tashagandan keyin bizniki yelkaga o'ynadi. И uni anaqasini balansni yo'qotgan uchun как full passing надежды deb hisoblab qizil berishdi. Buna chekkadan qaraganda vrodi bu oddiy anaqa даже штрафной ham qatdan qo'yyapsan degan anaqa edi. Nu albatta qanaqadir qonunlar bor. Nu qizil bo'ldi albatta. Nu qaraymiz keyin safar balkim bu narsa uchun yaxshiroq harakat qilamiz. Savol davomisi matbuotdan joy shu joyda yakunlaymiz. Rahmat hammaga. Rahmat katta.